Birinchi qism. Birinchi, без отдача. Bu chit прицел ingiz ko'tarilib ketishini oldini oladi va buning yordamida siz uzoqdagi odamni qiyinchiliksiz yo'q qilishingiz mumkin. Ikkinchi, odam ko'rsatadigan chit, ya'ni ECP. Bu chit sizga 300 metr radius orasidagi barcha odamlarni ko'rsatib beradi va buning yordamida siz 2 kun ichida завоеватель ga chiqishingiz mumkin. Uchinchi, Bolt tracking. Bolt tracking bilan siz xohlagan tarafingizga o'q otsangiz, o'qni o'zi dushmanning boshiga tegadi va buning yordamida siz TDMda yengilmas bo'lasiz. To'rtinchi va oxirgisi, skin hack. Skin hack chiti bilan siz bir UC ham sarflamasdan xohlagan pulli kiyimingizni mutlaqo tekinga olishingiz mumkin. Nima, ледник deysizmi? Hattoki ледник ni ham mutlaqo tekinga olsa bo'ladi. Xo'p, yuqorida sanab o'tgan barcha chitlar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa va yuklab olishni xohlasangiz, Jigar, siz ko'rgan barcha chitlarni yuklab olishni istaysizmi? Unda bo'lmasa mana shu videoga like bosing va menga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Obuna bo'lmasangiz o'xshamaydi.